Assalomu alaykum, azizlar. Mana Buxoroga, xudo xohlasa, qafasimiz ketdi. Mana 77 058 44 48 degan nomer egasiga, xudo xohlasa, bu Navoiyga летний variantdagisi ketdi. Mana shu nomer egasiga. Tashqarida bitta bor, xudo xohlasa, u ham hozir yuklayapmiz mashinaga. Зимний varianti. Mana, aka, Brother. Так, вытяжка larini yopib qo'ysangiz ziyon qilmaydi. Kerak vaqt ochiladi. Xo'p, 1,5 metr uzunligi bo'ldi. Tagi tortmachali. Bu eshigini hozir ochmayman, chunki simini qistirib, ana qilib qo'ydim endi yo'lda shilqillab. Блок питания bilan vilkani tokka tiqsa bo'ldi. Oldilari oyna. Termoregulyator moslamasi haroratini регулировка qilib beradi. Poli faneradan tayyor. Farg'ona, Buvaydo, xudo xohlasa, mana bugungi sanamiz 1-mart, bahorning birinchi kuni. Kechki paytgacha nasib qilsa mashina kelib yuklab chiqib ketadi.